modulli teynamalar, modulli teynamalarni birinchi qismga o'rganamiz. Shulardan birinchisi modul x teng a. Bu yerda a manfiy bo'lmagan son, ya'ni 0 ga teng bo'lishi mumkin yoki musbat bo'lishi mumkin, manfiy emas. Quyidagi misollarni o'rganib chiqamiz. Birinchi misol. Modul x teng 7. Bu teynama 2 ta yildizga ega. X teng x1 teng minus 7, x2 teng 7. Chunki minus 7 ning moduli 7 ga teng, 7 ning moduli ham 7 ga teng. Demak, buning yildizlari minus 7 va 7. Ikkinchi misolimiz. Modul x teng 0. Bu teynama faqat bitta yildizga ega. X barobar 0. Buning yildizi x teng 0. Uchinchi misolimiz. Modul x teng minus 5. Yani, yuqorida aytib o'tdik. Modul manfiy bo'lishi mumkin emas. Modul x har doim katta yoki teng 0 dan. Shu sababli modul x minus 5 ga teng bo'la olmaydi. Umuman manfiy songa teng bo'la olmaydi. Shu sababli bu teynamaning yechimlari to'plami bo'sh to'plami bo'ladi. Navbatdagi teynama modul 2x minus 1 teng 3. Va yuqoridagi teynamani yechimidan foydalanamiz. Demak, bu yerda x ning o'rnida 2x minus 1 turibdi, 7 ning o'rnida 3 kelyapti. Ikkita teynamani qaraymiz. Birinchisi 2x minus 1 teng 3 minus 3 ga. 2x minus 1 teng 3 ga. Demak, bir safar minus 3 ga, ikkinchi safar 3 ga tengladik. Endi har bir teynamani yechib chiqamiz. Bu yerdan 2x teng minus 1 ni o'ng tomonga o'tkazamiz. Minus 2 x teng minus 1. Ikkinchi teynamani yechamiz. 2x teng 1 ni o'ng tomonga o'tkazsak 4 hosil bo'ladi. X teng 2. Shunday qilib, bu teynamaning yildizlari minus 1 va 2. Navbatdagi teynamamiz 5-chi teynama. Mana bu teynamani yechamiz. Dastlab bu teynamani biz quyidagi ko'rinishda yozib olamiz. Ikkita modulni biz bitta modulga keltirib olishimiz mumkin. Ya'ni modul x x minus 5 teng 6 ga. Yoki modul x kvadrat minus 5x teng 6 ga. Endi bu teynama ikkita teynamaga ajraydi. Birinchi teynama x kvadrat minus 5x teng 6 ga. Ikkinchi teynama x kvadrat minus 5x teng minus 6 ga. Endi bu teynamalarni har birini ishlab chiqamiz. X kvadrat minus 5x minus 6 teng 0. Buning yildizlari x1 teng minus 1 va 6. Endi o'quvchilarga buni bunday teynamalarni yechish uchun yetarli tajribaga ega, shuning uchun buni yechimini o'quvchilarga, tinglovchilarga havola qilamiz. Ikkinchi teynamani yechamiz. X kvadrat minus 5x minus 6ni chap tomonga plus qilib o'tkazamiz. Teng 0. Buning yildizlari yildizlari 2 va 3. Shunday qilib, berilgan teynamaning yildizlari javob minus 1, 2, 3 va 6. Ve berilgan teynama 4 ta yildizga ega ekan. Ular mana bu sonlar.